Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun 2025-yil 10-mart sanasi. Mana hozir, Xudo xohlasa, mana hop, Murano hamda Kivi ko'chatlarimiz Navoiy viloyatiga chiqib ketyapti. Mana ko'chatlarimizni ko'ryapsizlar, tomirlari kassetadan chiqib ketgan. Mana ko'chatlarimiz holati. Mana xuddi shu holatda. Xudo xohlasa, imkon qadar O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga yetkazib berishga harakat qilamiz. Mana shu korobkaga mana 50 ta joylab berdik. Kimga kerak bo'lsa ko'chatlar, telefon qilaverasizlar. Bizda Clery, Murano hamda Kiwi ko'chatlarimiz bor hozir sotuvda. Manzil: Farg'ona viloyati, Rishton tumani, telefon 91 676 42 96. Bemalol telefon qilaverasizlar.